assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi birinchi e, ma'ruzamiz demak e, pilachilikda xalqaro tajribalar fanidan dunyoda dunyo xalq xo'jaligida pilachilikning o'rni mavzusiga bag'ishlangan hammamizga ma'lumki e, besh mi, ming yil ilgari dunyoda e, pillachilikka asos qo'yilib asta sekinlik bilan pilachilik tarmog'i rivojlana boshlagan albatta bu besh ming yil ilgari e, birinchilardan bo'lib xitoyda e, pillani o'sha ipaq qurtini urug'lari topilib asta bilan qurt boqish jarayonlari amalga oshirib kelingan endi yana bir narsaga alohida e'tibor berishimiz kerakki hozirgi kecha kunduzda e, dunyo bo'yicha pilachilikning rivojlanish darajasi qay darajada bugungi kunga kelib dunyoning 20 dan ortiq davlatlarda ipaq qurti urug'larini boqish pilla yetishtirish bilan shug'ullanib oxirgi yillarda 650 yuz ellik mingdan sakkiz ming tonnagach 850 ming tonnagacha pilla xomashyosi yetishtirib kelinmoqda lekin ayrim ma'lumotlarga qaraganda xitoy xalq respublikasida 800 ming 850 ming tonna pilla yetishtirib kelinmoqda degan xabarlar bor mana shu agar sakkiz yuz ellik ming tonna pilla yetishtirish jarayonini inobatga oladigan bo'lsak bunda albatta xitoy sakson bir foizni hindiston o'n besh o'n olti foizni o'zbekiston esa ikki foiz atrofida pilla xomashyosi yetishtirib kelmoqda yetishtiriladigan pilla xomashyosining asosiy demak qismi 650 ming tonnadan 800 ming tonnagacha bo'lgan miqdori xitoy xalq respublikasida 150 ming tonna pilla hindistonda 21 ming tonna pilla o'zbekistonda yetishtirilib demak qolgan <laughs> pillaning qolgan qismi esa boshqa davlatlar ya'ni taxminan 17-18 davlatlar ulushiga to'g'ri keladi shu bilan bir qatorda yana bitta narsani alohida ta'kidlab o'tish uh, joizki bugungi kunda dunyo bo'yicha pilla xomashyoslarining e, aylanma e, pul hisobida olinadigan bo'lsa aylanma miqdori demak 25 tonna 25 ming tonna hisobida hisoblanib 22-23 million aqsh dollari miqdorida tashkil etmoqda shu bilan bir qatorda yetishtiriladigan demak ipak bugungi kunda kelib 192 yuz to'qson ikki ming tonnadan ziyodni tashkil etadi dunyo bo'yicha albatta albatta bu, bu o'rinda ham xitoy xalq uh, respublikasining ulushi nihoyatda katta bo'lib 80% atrofida o'sha şey ipak xomashyosini yetishtirish tashkil qilinadi 21% hindiston o'zbekiston esa 1.5 foiz miqdorda ipak mahsulotlarini yetishtiradi qolgan ipak mahsulotlarining qolgan qismi esa boshqa davlatlar ulushiga to'g'ri keladi shu o'rinda yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tish kerak albatta bu mahsulotlarni yetishtirish uni dunyo bozoriga chiqarish ipak mahsulotlarini ko'paytirish borasida dunyoda juda katta tabiiy ipak matolarini ko'paytirish borasida juda katta ishlar amalga oshirilib bu ishlarda asosan rivojlangan davlatlarning ulushi nihoyatda katta bu shu o'rinda bir narsani aytish kerak demak yigirmadan ortiq hali ta'kidlaganimdek davlatlarda pilla xomashyosi yetishtirilsa agar gar oltmishdan ortiq rivojlangan davlatlarda ipak mahsulotlari qayta ishlanib tayyor mahsulotlar ishlab chiqariladi bu o'rinda ham mana xitoy hindiston italiya amerika qo'shma shtatlari fransiya kabi yirik rivojlangan davlatlar katta miqdorda shu ipak mahsulotlarini olib ularni qayta tayyor mahsulotlar ishlab chiqargan holda eksport hamda ichki bozor hamda tashqi bozorga sotishni tashkil etiladi shu o'rinda yana endi mana bir narsaga alohida e'tibor beringlar hozirgi kecha kunduzda masalan Uh, pilla uh, yetishtirish bo'yicha xitoy birinchi o'rinda turishining asosiy savollardan biri ishlab chiqarish jarayonlarining to'g'ri tashkil qilinganligi uh, o'sha agrotexnik tadbirlarning to'g'ri olib borilishi uh, evaziga erishilyapti mana buni misol sifatida ko'rish mumkinki bir kilogram uh, bir quti ipaq qurti urug'idan olinadigan pilla hosildorligi xitoyda 85 besh hindistonda 80 kilogram o'zbekistonda esa 57 yetti kilogramni tashkil etmoqda shu bilan birgalikda shu bilan birgalikda yana bir narsaga alohida e'tibor berishni man e, yana, e, so'rardim hurmatli talabalar endi ipak e, pilla mahsulotini yetishtirish bitta masala ikkinchi masalaki ipak mahsulotlarining sifatini qay darajada tayyorlash uni sifatini yaxshilash borasida nima ishlar qilinadi sanoat korxonalarini o'sha talabidan kelib chiqib turib ipak mahsulotlarini tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish uchun albatta ipak mahsulotlarini kelgusida o'sha sifatini yaxshilash borasida dunyo bo'yicha yaponiya birinchi o'rinda turadi ya'ni a to'rt a to'rt besh a ipak ishlab chiqarish bo'yicha birinchi o'rinni egallab kelmoqda demak ipak matolarini mana hali aytib o'tib ketganimdek bugungi kunda o'sha aylanma anaqasi ikki yarim uch milliardni so'mni tashkil etgan shu bilan bir qatorda mana oxirgi yillarda mamlakatimizda ham pillachilik tarmog'ini rivojlantirish bo'yicha bir qator ishlar chora tadbirlar amalga oshirilyaptiki e, respublikamizda pilla xomashyosini ko'paytirish xalqni o'sha e, daromad manba'larini ko'paytirish vazifalari ham yuklab berilgan bu borada endi rivojlanish hozir man e, ta'kidlaganimdek rivojlanishga yana bitta narsa qarang dunyoda rivojlangan ko'p davla, pilla yetishtiradigan davlat pillachilik bo'yicha rivojlangan davlatlar misol uchun xitoy hindiston agar o'zbekistonga to'g'ri keladigan bo'lsa lekin bugungi kunda dunyo bo'yicha ipakchilik tarmog'ini rivojlanish darajasi mana e'tibor beringlar filip 182% yuz eronda 44% to'rt turkiyada 49% to'qqiz hindistonda 47%. mana xitoyni o'zida esa 22% ikki miqdorda rivojlanish o'zbekistonda 23.6% ga rivojlanish darajasi kuzatib kelinmoqda endi asosiy masala pilla xomashyosini yetishtirish jarayonlarida o'sha oziqa bazani mustahkamlash oziqa baza bilan birgalikda sifatli pilla xomashyosini yetishtirish uchun sifatli super elita elita hamda elita urug'larini tayyorlash masalasiga alohida e'tibor berish talab etiladi o'sha hali ta'kidlaganimizdek yana xitoy respublikasida bugungi kunda tayyorlanayotgan o'sha super elita urug'lari dunyo bo'yicha 87% ni tashkil etyapti sanoatbob urug'lar tayyorlash bo'yicha bo'lsa 80% atrofida urug' tayyorlanyapti hindistonda esa 15%, o'zbekistonda esa 2.1% o'nda miqdorda o'sha sanoatbop urug'lar tayyorlanyapti shu bilan birgalikda yana bir narsani ta'kidlab o'tishni joiz topayapman hozirda o'sha ipak matolarini dunyo bozorida tabiiy ipakka bo'lgan ehtiyojni kuchayib borishi hamda kelgusida o'sha tabiiy matolarni yana ham bozorini rivojlanishini inobatga olib turib mamlakatimizda ham bir qator ishlar qilinyapti mana oxirgi yillarda qabul qilingan o'sha sakkizta qarorimizda respublikamizda pillachilik tarmog'ini rivojlantirish uni salohiyatini oshirish xalqni daromad manbalarini ko'paytirish borasida bir qator amel, amal ishlar amalga oshirilyapti eng asosiysi naslchilik stansiyalari va urug'chilik korxonalarida xorijiy e, investitsiyalarni jalb qilish masalasi xorijiy investitsiyalarni jalb qilib sifatli super elita hamda sanoatbop urug'lar tayyorlash masalasi birinchi o'ringa qo'yilyapti endi bu narsalarni amalga oshirish uchun ipakchilik ilmiy tadqiqot institutida ham juda katta ishlarni amalga oshirish rejalashtirib berilgan hozirgi kecha kunduzda ipaq qurtini yangi zot va duragalarni yaratish uni ishlab chiqarishga joriy etish yangi texnika va texnologiya yaratish borasida bir qator ishlarni bajarish rejalashtirib berilgan shundan kelib chiqib institutda ham bu borada bir qator ishlar amalga oshirilyapti shu o'rinda yana bir narsani ta'kidlash joiz mana respublikamizda pilla xomashyosini yetishtirish borasida agar yetishtirishni ko'paytirish borasida albatta oziqa bazani mustahkamlash kerak oxirgi yillarda maxsus qabul ka qilingan qaror asosida respublikamizning har bitta viloyatida tutchilikka ixtisoslashtirilgan maxsus tutchilik xo'jaliklarini tashkil etilishi bugungi kunda o'sha navdor tutlarni ko'paytirish hosildorligi to'yimliligi yuqori darajada bo'lgan navdor tutlarni ko'paytirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilyapti buni misolida masalan andijon viloyatidagi marhamat tumanida mana shu kecha kundu ipakchilik ilmiy tadqiqot instituti olimlari tomonidan shu yaratilgan yangi zot va duragaylarni e, yangi navlarni hamda duragaylarni o'sha yerda ko'paytirish hamda respublikamiz bo'yicha tarqatish ishlari amalga oshirilib kelinmoqda umuman aytganda bugungi kunda dunyo bo'yicha pillachilikning salohiyati uni o'rni nihoyatda yuqori hammalaringizga ma'lum bo'ib boradi sabab tabiiy ipak tabiiy matolarga bo'lgan talabning dunyoda oshib borishi man o'ylaymanki kelgusida shu tarmoqni yanada ham rivojlantirish uni salohiyatini oshirish borasida alohida bir yo'nalish hamda alohida ko'rsatishlarni talab etiladi e'tiborlaringiz uchun rahmat hurmatli talabalar e, ma'ruzalarimiz yana qo'shimcha ma'lumotlarimiz o'sha ma'lum saytlarga e, sizlarga ma'lum qilingan saytlarda kiritilgan agar e, hozirgi birinchi mavzu bo'yicha qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa bu saytlar orqali savollaringizni berishlaringiz mumkin mani telefonim e, 93 uchlik besh yuz oltmish uch e'tiborlaringiz uchun rahmat